Bu xato bo'ldi unaqa. 88 bu kommunistik davrida shunaqa bo'lib qoldi. Xo'p, endi nima? Hozir siz xolismi, xolamaysizmi o'sha Mirziyoyev prezidentda endi? O'shanga sizning munosabatingiz, marhamat, nima deysiz endi? Men bunga qarshiman, men aytaman, bizning uyimizni u o'moldi, uni o'xodimi. Ko'p odamlar so'rashayotgan bu prezidentni taniysizmi? Bu prezident qanaqa? Men sizga bitta narsani aytay. Birinchidan, bu prezident bizni mahallamizda qo'shni edi. Men o'zim taniyman uni, yaxshi taniyman uni, oldin tanirdim. Bizni qo'shnimiz ekan. Haligi menim oyim unaqa bu odamdan o'tgan paytda kelib, patoxaga menga aytdi, qanaqa yordam kerak bo'lsa, mani marhamat, juda ham odobli odam edi. Men sizga aytibotmanda endi. Xo'p, undan keyin bu odam ancha bo'lib o'zgargan. Institut irrigatsiyadan keyin sekin-sekin o'sha haligi hokim bo'lib qoldi, Samarqandga ketishdi, undan keyin yana Toshkentga qaytgan. Vot, ko'rsak, juda o'zgargan. Bu odam juda ham o'zgargan. Birinchidan juda ham qo'pol bo'lib qoldi. Ikkinchidan, agar mana masalan Karimov bilan unaqa solishsak, ancha unaqa hunari yo'g'idi. Ko'pincha bu odam haligi silovoy metod bilan unaqa ishni o'borgan. Lekin 10 yildan boshlab bu odam sekin-sekin shu prezidentni postiga qarashuvdi. Bilasizmi nima qilgan? Bizi sentrlunacharskida mahallamiz bor edi. Juda ham bir yaxshi bir chiroyli joy. O'z odamlarini sekin-sekin o'sha atrofiga joylashgan. Bir ohaynilar etdi. Hozirda butun sentrlunacharski buni vochinasi. Sekin-sekin uni xodimlari, uni akalari hammasi o'sha yerda yashayotgan, uni oldidan. Hay mayli bu sakni maninki unaqa ko'rsam. Lekin men sizga aytib olay. O'zbekiston yuttimi yo'qmi? Mana hozir yangi prezidentni unaqa. Ko'plari menga aytadi, ha endi odamlar odam o'zgaradi. Mana masalan, prezident postga kelib sal o'zgarishi mumkin. Sal unaqa Karimovni xatoni qilmasdan sekin-sekin O'zbekistonni oldiga olib borishi mumkin. Faqatdan uni bu bo'lishi mumkin, lekin men bu odamga ishonmayman. Bu odam 200lik. Mening fikrim, ko'p joylarda, men hozir ayta olmayman, o'z-o'zini xarakterini, o'z-o'zini ko'rsatgan. Bu odamga ishonmayman. Shuning uchun mana hozir endi gap ochig'i shu prezidentligiga Rossiya ancha unaqa harakat qilgan Shavkat Mirziyoyevga. Shu Rossiyani yordamsiz Shavkat Mirziyoyev hech qachon prezident bo'lmasdi. Mening fikrim shu. Kelgusi ko'rsatadi, lekin men biron yaxshi narsani Shavkat Mirziyoyevda kutmayman. Gap ochiq, mana mening fikrim.